Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar, efirda yuzma-yuz ko'rsatuvi. Bugungi ko'rsatuvimiz orqali samarqandlik taniqli ijodkor Karimberdi Turamurod bilan yuzma-yuz suhbatlashamiz. Assalomu alaykum, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Ijodingizni kuzatib boramiz. Gazetalarda faol ijod qilgansiz, o'sha davrlarda qator kitoblaringiz nashrdan chiqqan orada biroz qandaydir susayish kuzatilgandek bo'ldi. Lekin mana ko'rib turibmizki, yaqinda kitob olamida 3ta kitobingizning taqdimoti bo'lib o'tibdi. Mana shu haqida to'xtalib o'tsangiz, g'oya kimdan chiqdi? Qanday nimalar sabab bo'ldi? To'g'ri aytdingiz. Gazetada ishlagan paytim asosiy ishim bor vaqtim, bor umrim ijodga sarf bo'lardi. Keyin ma'lum sabablarga ko'ra gazetadan ishdan ketganimdan keyin turli ijtimoiy tarmoqlarda, saytlarda ishladim va faol jurnalistik faoliyat bilan shug'ullandim. Mana 1 yildan oshibdi. Samarqand viloyat hokimligi uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasining boshlig'i Rustam Sattorov meni ishga taklif qildilar. Keling, birga ishlaylik. Siz bizni shu kommunal sohani ishlarini yoriting, jurnalist bo'lsangiz mana shunaqa ishni yoriting. Bu kishi birga ishlash jarayonida meni hikoyalarim, badiiy ijodimni juda sinchiklab o'rgandilar. Ko'p kitoblarimni, hikoyalarimni o'qib chiqdilar-da shu bitta g'oyani berdilar. Keling, men sizga sharoit qilib beray. Siz bizga 4 kun ishlang, lekin juma, shanba, yakshanba kuni uyingizda o'tirib kitob yozing. Shu menga har oyda bittadan kitobni olib kelasiz, dekabr oyigacha, yangi yil, o'sha yilning oxirigacha 3ta kitobni chiqarib berasiz. Chiqarishiga ham men homiylik qilib yordam qilaman sizga. Bu tomondan ham yordam beraman dedilar va 3ta kitobni yozishni talab qildilar menda. Rahbar sifatida. Va men oldindan o'ylab yurgan mana shunday bir kitob yozaman deb yurgan kitoblarimni yozib mana shu dekabr uzoqi yanvar oyida mana shu 3ta kitob tayyor bo'ldi, bosmadan chiqdi va 3ta kitobni birdaniga 3alasini taqdimotini o'tkazish g'oyasini ham menga Rustam Sattorov berdilar. Va 3ta kitobni taqdimotini o'zlari bosh bo'lib mana shu yerda chiroyli qilib o'tkazdilar. Yurtimizning turli viloyatlaridan, shahar qishloqlaridan muxlislarimiz keldi. Juda ham chiroyli bo'ldi va men shu bilan ijodga qaytdim. Va Rustam Sattorov bitta sirni hozir ochaman. Shu majburlaganday qilib bitta kitob yozdirdilar. Mana shu karantin boshlangandan keyin karantin menga hammaga bir tashvish keltirgan bo'lsa, menga bir foydasi shu bo'ldiki, karantinning ichida o'tirib bir kitob yozdim. 7 kun degan memoar roman. Bu hayotim, butun tug'ilganimdan to bugungacha 60 yilda ko'rgan, kechirganlarimni yozdim. Men oldin yozmoqchi bo'lmadim. Rustam aka, men bir katta davlat arbobi bo'lmasam, general bo'lmasam, odatda memoarni shunaqa odamlar yozadi. U kishi aytdilarki, memoarni haqiqatan o'sha Cherchillga o'xshagan, Xrushchovga o'xshagan odamlar yozgan, lekin ular davlat arboblari, o'sha mashhur Jukovga o'xshagan generallar. Ularni nuqtai nazari, dunyo qarashi o'sha nuqtadan bo'lgan. Siz yozuvchi sifatida yozadigan asaringiz, memoaringiz odamlarga ibratli bo'ladi degan umiddaman, shuni yozasiz dedilar. Mana yozib yaqinda nashriyotga topshirdim. Xudo xolasa bu kitobni ham taqdimotini yaqinda o'tkazamiz. Xullas, mana shunday qilib Rustam Sattorovni sharofati bilan birdaniga 3ta kitob taqdimoti bo'ldi. Eng muhimi Rustam Sattorovni o'sha tashabbusi va dalda berishi bilan men yana badiiy ijodga qaytdim va endi hozir ko'plab yana kitoblarni chiqarish arafasidamiz. Yana yangi kitoblar, yangi roman yozyapman, bitib qoldi xudo xolasa. Mana shunaqa gaplar. Mana bu Qora kitob degan kitobingiz yaqinda chiqqan ekan. Buni nomi ham, ko'rinishi ham birdan kishini qandaydir o'yga toldiradi-da. Aynan bunga sabab nima? Ha, haqiqatan ham to'g'ri aytyapsiz. Mana tomoshabinlar ham ko'rishi mumkin. Shu Qora kitob degan yozuvdan boshqa hech narsasi yo'q buni. Orqasida ham mana shu hamma joyi qora, faqat o'sha qip-qizil rangda Qora kitob degan yozuvdan boshqa hech narsasi yo'q. Negaligini o'sha taqdimotda ham aytib berdim. Bu kitobga urush haqidagi hikoyalarimni jamlaganman. 2. Jahon urushi va
ko'p bizning tengdoshlarimizni, do'stlarimiz, ukalarimizni umriga zomin bo'lgan Afg'on urushiga bag'ishlangan hikoyalar. Urushdan nima keladi? Urushdan kulfat keladi. Urushdan judolik keladi, musibat keladi. Qora rang motam rangi, azar rangi. Shuning uchun urush haqidagi hikoyalarim jamlangan kitobni qora kitob deb nomlashga ahd qildim. Endi agar nokamtarlik bo'lmasa, bitta narsani aytib beraman. Bu kitobga kiritilgan bitta hikoyani nomi bilan chiqarilayotgan edi. Kitob bosishga tayyor bo'lgan joyda muqovasini ham o'sha suratlar bilan bezatilgan tayyor bo'lgan edi loyihasi. Chop qilinmagan edi. Shu bir tush ko'rdim. Tushimda o'sha meni qahramonlarim, Afg'on urushidagi qatnashgan bolalar qop qora qorong'ulik ichidan shu yarador holatda shu qon oqib boshlaridan, jarohatlaridan o'shalar chiqib kelayotganini ko'rib uyg'onib ketdim. Hali bomdoddan oldinroq payt ekan, turib keyin namozdan keyin tushimni mushohada qilib shunday bir ishora bo'lganini sezdimki, bu kitobni shunday nomlashim kerak. Qora kitob va qon rangida o'sha qizil kitob deb, qora kitob deb yozib qo'yishim kerak ekan deb. Xullas, urush haqidagi qayg'uli hikoyalar to'plami. Shuning uchun qora kitob deb nomladim. Bilamizki, siz aynan Tog'ay Murod ijodiga qiziqasiz. Shu yo'nalishda ko'plab hikoyalar, asarlar yozgansiz. Mana bu kitobingizning nomi ham bizni o'yga toldiradi. Tog'ay Muroddan qolgan dalalar. Aynan nega buni mana shunday nomladingiz? Ha, to'g'ri aytdingiz. Men yashirmayman tomoshabinlarimizdan, muxlislarimizdan yashirmayman. Buni kitobda ham yozganman, uchrashuvlarda ham aytaman. Bizning yoshligimiz Tog'ay Murod degan xalq yozuvchisini, xalqona yozuvchini, xalq tilida yozadigan yozuvchini ham o'sha adabiyot maydoniga kirib kelishi bilan bir vaqtda kechgan. Men o'sha 18-20 yoshimda to'ylarda kurashib yurgan bir havaskor kurashchi, sportchi, student Tog'ay Murodni o'sha Qo'shiq degan qissasini birinchi o'qib, u yerda tilov berdi. Men karim berdim. Xuddi meni usullarimni yozibdi, meni kurashimni yozibdi, to'ylarda qanday kurashganlarimizni yozibdi deb yaxshi ko'rib qolganman va uni har bitta yangi asarlarini qoldirmasdan o'qib, kitoblarini bittadan emas, 2-3tadan sotib olardim. Shu bittasini o'qib turish uchun, bittasini albatta qo'yib qo'yish uchun. Xullas, Tog'ay Murodga yashirmasdan aytadigan gapim shuki, men Tog'ay Murodga taqlid qilib Tog'ay Murodda yoza olar ekanmanmi deb dastlabki hikoyalarimni boshlab yozganman. Tog'ay Murodni stilini, Tog'ay Murodni yozish uslubini yaxshi ko'raman. Hozir ham men endi o'zi 4ta asar, katta asar qoldi ustozimizdan. Alloh rahmat qilsin, men u kishini ko'rmaganman. Shu kitobda bu istiroblarim, armonlarimni yozganman. Kechikish degan bir esse bor, Tog'ay Murodga bag'ishlangan. O'sha yerda batafsil yozganman. Bir ko'rsam edi deganman, lekin o'zlari tortinchoq bo'lgan Tog'ay Murod ke borib men hikoya yozdim, 10ta 5ta hikoya yozdim deb aytishga tortinganman. Ha, endi bironta kitobim chiqsin deb kutganman. Men bironta kitobim chiqqandan keyin endi borsam yarashadi deb borganimda endi taqdirda bo'yam. Tog'ay Murod dunyodan o'tib qolgan ekan. Shu kuni borib qopman endi shu. Menga nasib qilmadi. Shu shunaqa. Xullas, Tog'ay Murodning eng mashhur romani Otamdan qolgan dalalar. Va o'sha kitobda va'da beradi Tog'ay Murodki, men bu kitobim bilan o'zbekka haykal qo'yaman deydi. Va tom ma'noda otamdan qolgan dalalar romani haqiqatdan ham o'zbekka qo'yilgan haykal. Men Tog'ay Murod yo'lida yozgan hikoyalarimni jamlab bitta kitob qildim va ustozimizga hurmat yuzasidan u kishiga bag'ishladim bu kitobni. Bu yerda Tog'ay Murodga bag'ishlayman degan yozuv bor ichkarida. U kishi yo'lida yozilgan hikoyalarimni jamladim va Tog'ay Murodning eng mashhur kitobi Otamdan qolgan dalalarga o'xshatib Tog'ay Muroddan qolgan dalalar dedim. Endi buni bir ramziy ma'noda aytsak, bu yerda meni topgan hikoyalarim, yozgan hikoyalarim hammasi Tog'ay Murodning dalalarida bitgan. Mana bu keyingi kitob Yolg'izlikning 3 kuni. Bilamizki, biz Gabriel Garcia Marquesning Yolg'izlikning 100 yili degan romani bor. Aynan qandaydir o'xshashlikni kuzatgandek bo'layapman. Bu yerda endi Yolg'izlikni 100 yili degan romanni o'qimagan, bilmagan odam dunyoda bo'lmasa kerak. Shuning uchun
Az yine ayarlıgım işlettim. Şu yalnız dinde 3 günü degen kitabını kurganda adamlar o şey merkezini yalnız dikinin 100 yılı degen romanını eslatsın. Bu kitap benim için juda kadirli. Nima uchun? Birinchi marta oldingi kitoblarimda mana ko'rayotgan bo'lsangiz, suratlardan foydalanganmiz. Kollaj deydi-yu. Mana bunisida ham hatto mana Jida guli degan meni eng shu paytgacha mashhur bo'lgan kitobimda o'sha Jida guli filmidan lavhalar qo'yilgan. Mana shu kitobimda birinchi marta professional rassom bilan birga ishladik. Taniqli rassom Ahmadjon Umarovga iltimos qildim. Yolg'izlikning 3 kuni degan hikoyamni berdim u kishiga. U kishi o'qib chiqib, mana shu kitobning yuzidagi suratni chizdilar. Qarang, bor yo'g'i bitta mung'ayib o'tirgan onani suratida o'sha yolg'izlik ham, farzandlarini sog'inchi ham, o'sha keksalarni o'sha o'zi bilan bo'lib qolishi ham, keksalik istiroblari, hamma narsa bor. Kitobni menga qadrliligi, azizligi Ahmadjon Umarov chizgan mana shu surat bilan chiqib bu surat ham juda odamlarni diqqatini jalb qildi. Hikoyani mavzusini chiroyli qilib, kitobni mazmunini ochib bergan. Bu kitobni nima uchun yolg'izlikni 3 kuni deb nomladim? Shu yerda bir hikoya bor. Onalarimizga bag'ishlangan. Bir emas, ikki emas, 6 o'g'ilni dunyoga keltirib, o'qitib, uyli joyli qilgan ona, hamma 6ta o'g'il endi yaxshi o'qib, yaxshi ishlarga, turli lavozimlarga o'tib ketib, hatto deputatlar bo'lib ketadi-yu. Yaxshi ishlagan odamlar poytaxtda, katta shaharlarda yashaydi-da. Ona qishloqda yolg'iz qolib ketadi. Shu juma kuni bolalarim kelib qolar deb, endi ishdan chiqadi-da bolalari. Bir qozon ochdi damlab ularni kutadi. Endi bugun kelmadi, ertaga shanba kuni kelar deb shanba kuni kelib kutadi. Hech qaysi kelmaydi. Yakshanba kuni ham kutadi. Qarangki, yakshanba kuni ham birorta bolasi kelmaydi. Bolalarga deb damlangan bir qozon oshdan bir chuqum yiy olmaydi. Bolalarim kelar, kelar qilib ozgina qor yoqqan, sovuq. Dushanba kuni ertalab darvozasi ochiqligini ko'rib, Mulla Safar bobomiz qishloqda mullasi, "Abu, momo hech bunaqa qilmasdi, eshigi ochiq turmasdi, nimagadir darvozasi ochiq qopdi, ichkariga kirib ko'ringlar" desalar, shunda endi o'sha payt sandallar bo'lardi. Sandalda chetkinasida yotib, ona dunyodan o'tib qoldi. Bolalariga ilhaq bo'lib bolalarini yo'liga, bolalari keladigan yo'lga ko'z tikib o'tib qoldi. Mana ko'rdingizmi? 3 kun intizorlik, 3 kun ilhaqlik onani dunyodan o'tib qolishiga sabab bo'ldi. Va bu kitobdagi meni asosiy aytmoqchi bo'lgan, o'quvchilarimga aytmoqchi bo'lgan gapim, onangizni 3 kun yolg'iz qoldirmang. Yolg'izlikning 3 kuni onani o'ldirib qo'yishi mumkin. Albatta, Karimberdi To'ramurod degan nomni eshitishimiz bilan Jida guli seriali ham ko'z oldimizda gavdalanadi. Aynan mana shu serial olinishiga sabab bo'lgan bu sizning Gunqiz hikoyangiz. Ha, shunday. Mana shu Gunqiz hikoyasi, keyin mana Jida guli serialini ssenariysi yozilishida ishtirok etgansiz. Albatta, ssenariy yozilishida har bir ijodkor qaysi aktyorlar ijro etishini ko'z oldiga keltiradi. Siz ham mana shuni ko'z oldingizga keltirganingizdagi qahramonlar bilan serialdagi qahramonlar mos tushdimi? Jida guli degan teleserial suratga olinib, ayniqsa uni birinchi qismi namoyish qilingandan keyin xohishoning xohishonmang qoplab xatlar olganman. O'sha televideniyada Alloh rahmat qilsin, Nasiba Ibrohimova degan yaxshi suxandon boshlovchi opamiz bor edilar. Hurmat qilardilar, men ham qattiq hurmat qilardim. Bir kishi bir kuni telefon qilib chaqirdilar, Karimberdi Toshkentga yo'lingiz tushsa, televideniyaga bir kelib keting. Borsam burchakda ikki qop xat turgan ekan. Ikki qop. Endi xatligini bilmayman. Mana shular hammasi sizga kelgan xatlar. Olib keting va ularga javob bering. Hammasi so'rayapti, Jida gulidagi voqealar bo'lgan voqealarmi, qayerda bo'lgan, qandoq bo'lgan, o'shalar haqidagi ko'plab savollar kelgan deb. Va bu Jida guli o'sha paytlari bilasizmi, milliy seriallar hali yo'q edi. Bu O'zbekiston televideniyasida namoyish qilingan eng bir milliyroq serial shu bo'lgani uchun ancha tilga tushdi, mashhur bo'ldi. Rus tiliga, hatto ingliz tilida haligi nima tarjimasi bilan, titrlarda tarjimasi bilan chiqdi. Qozog'istonga borganimda Qozog'istonda filmni ko'rishganini aytishim meni juda xursand qilishdi. Suratga tushaylik, suratga tushaylik dedi Qozog'istondagi odamlar. Men ularga aytdim, meni tanishmasa kerak deb. Sizlar o'zi kim bilan suratga tushmoqchi bo'layotganingizni bilasizlarmi? Men kimligim, men
kichkin emasdir degan ma'noda men o'zi kimman desam, sizni yaxshi bilamiz. Siz Jidagulning muallifisiz. Bizda ham sizni o'sha teleserialingiz qo'yilgan deb. Tojikistonga borganimda tojikistonliklar O'zbekiston televideniyasini ko'p ko'rishar ekan. U yerda o'zbek zabon odamlar juda ko'p. Ular ham ko'rishganini ko'rib xursand bo'ldim. Ozarbayjon televideniyasi buni namoyish qilgan Ozarbayjon tilida tabiiyki. Bularni eshitib juda xursand bo'laman. Lekin siz aytgan savolga javobim shuki, men hikoyani yozganimda uni kino bo'lishini ham bilmaganman. Keyinchalik o'zi boshqa birinchi muhabbatim degan bir qissa bor. Bu juda ham meni dilimni og'rig'i bo'lgan qissa. O'shani radiofilm qilishgan edi. Keyinchalik Ibrohim Rasulov bilan shu narsani badiiy film qilish rejalari bor edi. Shuni boshlaymiz deb turgan joyimda shu birinchi kitobim o'sha Gün Kız degan kitobimni unga chiqqan paytlar edi. Unga sovg'a qildim va ertalab keldi, ko'zlari qizargan. Karimbek aka, boshqa ishni qo'yamiz, Gün Kızni olamiz. Bu o'sha zamonaviy Romeo va Julietta, balki undan ham yaxshiroq bir kino bo'ladi degan gaplarni aytib, oldin bir qismli badiiy filmga ssenariy yozdim. Keyin unga Ozoda Nursaidova qo'shiqlar aytadigan bo'ldi. Qo'shiqli bo'lgandan keyin ikki qismli bo'ldi. O'sha payti hukumatning qarori chiqib qoldi, milliy seriallar olish to'g'risida va 20 qismdan kam bo'lmasin deb. Shundan keyin men oldin faqat Urgutdagi hayotini, Urgutdagi voqealarni yozgan bo'lsam, keyin bosh qahramonimni Toshkentdagi o'qish, ishlash, uylanish jarayonlarini yozib, xullas 21 qismli teleserial bo'ldi va men bundan kutganim eng birinchisi shu Urgutni farzandiman u, lekin Urgutga tuzuq quruq bir xizmat qilmagan edim. O'sha Urgutda olinsa, xalqimiz Urgutni go'zal tabiatini, odamlarini ko'rsa degan edim. Bu orzuyimga Alloh yetkazdi. Mana shu ayniqsa Murod bilan Madinani yashagan uyini ko'rishga va Urgutni o'sha eng mashhur Chorchinor deymiz, o'sha yerdagi ajoyib buloqlarni ko'rishga, jiydazorni ko'rishga juda ko'p odamlar kelishganini o'sha yerliklar aytib meni xursand qilishdi. Bu ham yaxshi bo'ldi. Keyin shu milliy bo'lishini istagan edim, bir tabiiy, bir islomiy, go'zal bir odob axloq doirasidagi bir film bo'lishini istagan edim. Xudoga shukr, shunday bo'ldi. Mana bu kitoblaringizni ko'rdik. Endi so'nggi yangiliklar haqida ham to'xtalib o'tsak, yana qanaqadir kitoblar chiqarish niyatingiz bor? Yaqinda mana shu karantinlar endi tugab, emin erkin hamma faoliyatini yurgizib boshlangandan keyin xuddi mana shu joyda Samarqand kitob olamida birdaniga 5ta kitobimni taqdimotini o'tkazmoqchimiz. Bu kitoblarni dastlabkilari mana kuni kecha yetib keldi. O'quvchilarimiz, muxlislarimizga yaxshi tanish bo'lgan Qadr kechasi kitobini ikkinchi kitobi bu Sirli kecha. Ozgina bu haqida aytib berishim mumkin. Bu yerga kirgan hikoyalarni endi islomiy hikoyalar desam juda katta da'vo qilgan bo'laman. Bir iymonli kishilar haqidagi hikoyalar jamlangan va bu hikoyalarni ustozimiz marhum Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazrat o'qigan edilar va juda yaxshi baho bergan edilar. Ana shu hikoyalar va birlikda yangi hikoyalar kiritilgan Sirli kecha degan bu ikkinchi o'sha 5ta kitobdan birinchisi. Undan tashqari yana ko'pchilik muxlislarim kirakashni hangomalari degan narsa e'lon qilib borganman ijtimoiy tarmoqlarda, o'zim boshimdan o'tkazgan voqea hodisalar. Chunki men yashirmasdan aytaman, bir 3 yil kirakashlik bilan ro'zg'or tebratganman. Shu o'zimni boshimdan o'tgan, yonimdagi, atrofdagi yor do'stlarni boshdan o'tgan voqealarni hangomalar qilib bir 100 ta hangomani kiritganman. Kirakashning hangomalari degan bir kitob. Bu ikkinchi kitob. Yana bitta kitob Triptih degan kitob. Muxlislar uchun o'zingizga, ko'nglingizga yaqin biroz bir she'ringizni o'qib bersangiz. Mustaqillik bayrami arafasida suhbatlashyapmiz. Vatan haqida she'r aytsak, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Vatan deb qo'lga soz olayin vatan. Bu kun seni ta'rif qilayin vatan. Madhinga bir so'zni istasang o'zim, bir kuychi bulbuling bo'layin vatan. Vatan, vatan, bir kuychi bulbuling bo'layin vatan. Sening xizmatingga bog'ladim belni, suydim tuprog'ingni, suydim shu elni. Bolam deb chorlasang labbay deb o'zim, hammadan eng avval kelayin vatan. Vatan, vatan,
hammadan eng avval kelayin vatan. Sensan sajdagohim, sensan jannatim, sensan bori yo'g'im, sensan davlatim. Jonim kerak bo'lsa berayin o'zim, senga jonim fido qilayin vatan. Vatan, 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 senga jonim fido qilayin vatan. Hammalaringizga mustaqillik bayramimiz muborak bo'lsin. Kitob o'qing. Kitob odamni ezgulikka chaqiradi. Yaxshi inson bo'lishga chaqiradi. Yaxshi kitob hamisha kitobxonlar uchun munosib sovg'a bo'lgan. Mana shunday yaxshi kitoblarni mutolaa qiling. Zero saodatga eltuvchi yo'l bu aynan bilim yo'lidir. Kelgusi ko'rsatuvlarimiz orqali uchrashguncha salomat bo'ling deymiz.